Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Dasturimizni ajoyib yangilik bilan boshlaymiz. Ummon guruhining sobiq a'zosi Zohid ikkinchi marotaba ota bo'ladi. Bu haqda uning turmush o'rtog'i Kamola Artikova o'z Instagram sahifasida ma'lum qildi. Kamola gender party o'tkazgan va u muxlislariga qiz yoki o'g'il deb savol qo'ygan. Muxlislarning 90% qiz deb javob bergan. Kamola Artikovaning yaqin dugonalari ham qiz deya aytib o'tishgan. Eslatib o'tamiz, Kamola Artikova va Zohidning 11 oylik o'g'il farzandi bor. Bilasiz, Zohid yaqinda avariya bo'lib ketgan edi. Lekin bardoshli ayoli uni oyoqqa turishiga hozirgi kunga qadar yordam bermoqda. Biz esa kanalimiz nomidan Zohid va Kamola Artikovaga oilaviy baxt, sog'lik, xotirjamlik tilab qolamiz. Bundan keyingi umrlari doimo farog'atda o'tsin. Kamola Artikova esa ikkinchi farzandini eson-omon dunyoga keltirib olsin. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.